Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ekranlarda yoshligidan mashhurlikka erishgan bolakaylar hozir nimalar bilan band? Bu sizni qiziqtiradimi? Marhamat video lavhani tomosha qiling. Shokolad pastasi reklamasidagi bolakay Temur Muradillayev 5 yoshida ushbu rolikda suratga tushgan. Undan keyin Dada, Insho va Sensiz kabi filmlarda rollar ijro etgan. San'atni yoqtiraman, ammo kelajagimni u bilan bog'lash niyatim yo'q. IT bo'yicha mutaxassis bo'lishni va bir nechta tillarni o'rganishni istayman, deydi Temur Muradillayev. Dilnoza Kubayevaning o'g'lini gavdalantirgan bola Kamron Said Murodov 7 yoshidan san'atga kirib kelgan. 2014-yilda farzandim 2-da suratga tushgan. Hozir u Rossiya kinematografiya institutida tahsil oladi. Chol va Nabiradagi yigitcha tadbirkor bo'lmoqchi. Ma'ruf Sharipov Chol va Nabira filmidagi G'anisher roli bilan muxlislarning e'tiborini qozongan. Undan so'ng u Enagalar, Umid va Tubanlik kabi filmlarda suratga tushgan. Ayni damda tadbirkorlik sirlarini o'rganyapman. Iqtisod va xorij tillariga qiziqaman. San'atga ishtiyoqim bor, ammo faqat aktyor bo'lib qolish niyatim yo'q, deydi Ma'ruf Sharipov. Abdulhakim Toshtemirov 3 yoshida san'at olamiga kirib kelgan. İlk rolini 5 yoshida O'gay ona filmida ijro etgan. Ayni damda Westminster institutida qoshidagi akademik litseyda tahsil oladi. San'atkor bo'lish niyati yo'q, ingliz tili va matematikani o'rganib, xalqaro toifadagi tadbirkor bo'lmoqchi. Yig'lamagin filmida suratga tushgan Mirafzal Shofayziyev. Mirafzal Shofayziyev shu kungacha qator rejissyorlarning yordamchisi bo'lib ishlagan. Hozirgi kunda rejissyor sifatida reklama roliklari va kliplari suratga oladi. Xadicha Imomnazarova operani tanladi. Xadicha Imomnazarova 2007-yil suratga olingan Zumrad va Qimmat filmida rol ijro etgan. Ammo u aktrisalik emas, opera ijrochiligini tanladi. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.